Assalomu alaykum, hurmatli mana bu uni kuzatayotgan insonlar. Avvalambor tabriklar uchun rahmat, yaxshi tilaklar uchun. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Aytmoqchi bo'lganim, mana o'g'limni ismini menga har xil SMS'lardan screenshot qilib tashlamanglar. Bizga ham so'raganmiz. Bilmasdan o'zimizdan bu ismni qo'ymaganmiz. Chunki adasi o'zlari Allohdan shaxsan o'zlari 5 mahal, 6 mahal kerak bo'lsa Allohdan so'raganlar. Ey Alloh, agar shu ismni qo'yish mumkin bo'lsa o'g'il ber, mumkin bo'lsa qiz farzand ber, ismini Xadicha qo'yaman deganlar. Shuning uchun Alloh bizga o'g'il berdi va bu ismni biz qo'ydik. Tushunarlimi? Boshqa bu SMS'larni ko'rmay, kimda mabodo mani o'g'limga nisbatan yana ismini gapiradigan bo'lsanglar, blok qilaman. Biz keyin bu narsani tomlardan ham so'rab surishtirganmiz. Agar Allohga va'dangiz bo'lgan bo'lsa, qo'yishingiz afzaldir işte. Shuning uchun bizga aql o'rgatmanglar. Bola bizaniki, xohlagan ismimizni qo'yamiz. Anu ajoyib-ajoyib ismlar bor-ku, Xudoy berdi, Berdiqul, Pardavoylardan ancha yaxshi ism qo'yganmiz. Так что, iltimos xo'jayinchilik qilmanglar. O'rtog'i nima deydi? Men o'rtoqlari uchun, kimlardir uchun ism qo'ymaganmiz farzandimizga. Nima ism qo'ygan bo'lsangiz, shuni eshitib, voy shunaqa ekan de deb o'tiraveringlar. Menga har xil SMS'ni tashlamanglar. Blokka tiqaman, i vse. Nimaga unaqa ism qo'ydingiz? Nima ishingiz bor nima qo'yishim bilan? Xohlagan ismimni qo'yaman. Bu meni bolam. Xohlaganimizni qilamiz. Iltimos, istakunet. İnşallah sizler ham xohlasangiz shunaqa dekoratsiya profil qoldiraman albatta. Sizlar bilan har doim yaxshi ishlamas ekanman. Sizlar yaxshi ko'raman, sog' bo'linglar.